Mahsulotimizni tarkibini eshitsangiz aniq hayron qolasiz. Bu Emu Oil terini maksimal darajada oziqlanishiga va namlanishiga yordam beradi. Tuzilishini yaxshilaydi va atrof muhit omillaridan himoya qilishga yordam beradi. Teridagi poralarni ichidan tozalab va qisqarishiga yordam beradi. Terining kuyish, toshmalar, jarohatlar davolashga va yo'q qilishga yordam beradi. Tarkibida Emu Oil, zaytun yog'i, E vitamini, asal mumi, shirin bodom yog'i, undirilgan bug'doy urug'i yog'i, choy daraxti yog'i lar mavjud. 100% tabiiy mahsulot. Teri salomatligi uchun judayam yaxshi mahsulot.